Hamaga salom, siz bilan Sindorus. Bugun biz siz bilan Telegram'ning 705 yangilanish haqida tanishib chiqamiz. Yangilanishda nimalar bo'lgani bilan o'z ko'zimiz bilan ko'rib, sinab ko'ramiz. Demak, Telegram'dagi Telegraf O'zbekiston kanaliga kiramiz va yangilanish haqidagi postni ko'ramiz va Telegram 705 versiyaga yangilandi degan yozuv. Demak, biz boshladik. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yish tugmasini bosing va tugmacha yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bugungi video darsligimiz nisbatan tezroq bo'ladi. Demak, hafta xabarlarini avtomatik o'chirish, widgetlar, vaqtincha taklif havolalari va boshqalar. Demak, xabarlarni avtomatik o'chirish. Xabarlar yuborilgandan 24 soat yoki 7 kun dan keyin barcha uchun o'chirilish so'zlamasi. Mana bu chatdagi 3ta nuqtaga bosamiz va timer bo'yicha o'chirishdan belgilab qo'yishingiz mumkin. Yoki da shaxsiy xabarda qilmoqchi bo'lsangiz, shaxsiy xabarga kirib, mana bu yerdan tarixni tozalash bo'limini ochib, mana bu yerdan belgilab qo'yishingiz mumkin. Demak, qaytamiz. Guruhda ham xuddi kanaldagidek 3ta nuqtani bosgan holatda timer bo'yicha o'chirishni belgilab qo'yishingiz mumkin. Demak, guruh va kanallar uchun vaqtincha chak taklif havolalar. Demak, kanal guruh profilini ochamiz va bu yerdagi ruchkachani bosamiz, ya'ni qalamchani aniqrog'i. Va invite links degan bo'limga kiramiz. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek ajoyib bo'lim, ajoyib animatsiya bilan. Bu yerda birinchi turgan asosiy link, ikkinchida turgan esa bu limitli 4000 kishiga mumkin qilingan shunchaki sinov uchun ochib ko'rilgan link. Demak, mana bu 3ta nuqtani bosish bilan biz QR kodni olishimiz mumkin. QR kodni ulash tugmasi orqali biz uni saqlab qilib birovga jo'natishimiz mumkin. Yoki kanalimizning o'zini linki bilan nusxalab olishimiz mumkin yoki ulashishimiz mumkin. Tesco yangi havola yaratish bo'limiga kirib esa biz limitli linklarni yaratishimiz mumkin. Masalan, bir kunlik link o'zlari cheklangan yoki mana bu yerdan o'zingiz qancha vaqtgacha ishlashini belgilashingiz mumkin. Demak, foydalanish sonini ham bu yerga o'zingiz yozib qo'yishingiz mumkin. O'sha shu havolalar orqali yuborsangiz, shu o'sha shu siz yaratgan havola orqali limitda belgilangancha foydalanuvchi qo'shila oladi. Endi esa keyingisi, demak, bosh ekran widgetlari. Demak, bosh ekranga o'tamiz. Mana bu ko'rib turganingiz bu widget. Widgetni chiqarish uchun ekranga bosib turamiz. Va widget bo'limiga kiramiz. Widget bo'limiga pastroqqa tushib Telegramni topamiz. Demak, mana bu. Yo'q, Telegram betani kiyirken bu widget bo'limi. Xullas, mana buni qirib bosib turgan holatda widgetni qo'yamiz. Demak, tayyor. Ko'rib turganingizdek widget qo'shildi. Endi qaytamiz. Ushbu widgetlar qulayligi tufayli Ushbu widgetlar qulayligi tufayli sizga yoqishi mumkin. Aynan menga ham ozroq yoqdi. Demak, cheklanmagan a'zolarga ega guruhlar. Cheklanmagan a'zolarga ega guruhlar bu broadcast guruhlar, ya'ni e'lon berish guruhlari. Mana bu yerda ko'rganingizdek videoda guruhdagi kuzatuvchi soni 200 mingga yetdi va Telegram taklif qildi va taklif qabul qilingandan so'ng guruhdagi odamlar soni ko'payishni boshladi. Broadcast guruhda faqatgina adminlar yoza oladi. Broadcast guruh kiritgandan so'ng adminlar yozishi yo'q. Foydalanuvchilar yozishini nazorat qilinmaydi. Butunlayga u foydalanuvchi yozishi cheklanadi. Gapirishda xatoliklar uchun uzr oldindan. Demak, yaxshilangan chatlar import. Chatlar import haqida Telegram 7.4 versiya yangilanishidagi videoda tushuntirib o'tganman. Unda esa yaxshilangani boshqa ilovalardan chatlar tarixini ko'chirishda xabarlarni asl sanalari bo'yicha saralangan holatda saqlash. Bu ancha qulaylik keltirib chiqaradi. Bu Telegramning import qilinayotgan chati yangi yoki 1000tadan kamroq xabari bo'lganda ishlaydi. Haddan ziyod ko'p xabarlar ketma-ketligi bo'lganda bu funksiyani aniq ishlatolmaysiz, aniq saralanmaydi sana bo'yicha. Kamroq bo'lganda bu holat bo'ladi. WhatsAppdan Telegramga o'tayotganlar uchun bu
qulaylik. Demak, Telegramni Play Store, App Store'dan yuklab olishingiz mumkin. Desktop versiya ham desktopingizga o'zi avtomatik yangilanish keladi, bemalol yuklab olishingiz mumkin va eng oxiridagi gapim, Telegramga odam qo'shish yangi usuli haqidagi videoni 80 ming so'mga sotib olishni esdan chiqarmang. Bu shunchaki qo'llab-quvvatlash desak ham bo'ladi. O'zingiz uchun biror nima o'rganib qo'yasiz. Hammaga rahmat. Agarda sotib olmoqchi bo'lsangiz, Telegramdan Digrafus kanali orqali Sindorbekovga murojaat qiling. Hammaga rahmat. Siz bilan Sindorbekov bo'ldi. Demak, qisqagina videoda biz Telegram bilan tanishib chiqdik. Hammaga rahmat.